Assalomu alaykum, hammalaringizga Salom Moskvadan kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan yangicha usulda olmalik pechenye tayyorlaymiz. Pechenyemiz juda ham chiroyli bo'lib chiqadi, ko'rib turganlaringizda va oson, kam xarj dasturxonning ko'rki bo'ladi deb o'ylayman. Qanday qilib tayyorlashni o'rgatib beraman. Marhamat, tomosha qilingizlar. Bir dona ko'k olmani to'rga bo'lib olamiz. To'rga bo'lgandan so'ngra chiqindilarni olib tashlaymiz. Tashagandan so'ngra ikkinchi olmani qizil olmadan foydalanib, qizil olmani ham to'rga bo'lamiz. Buni ham chiqindilarni olib tashlaymiz. Olib tashagandan so'ngra ingich qoraq qilib endi to'g'rab olamiz. Mana chappa qo'yamizda to'g'rashni boshlaymiz. Xuddi shu usulda to'g'rab olamiz. Ingich qoraq qilib. Ikkita olmadan 10 ta pechenye chiqdi. Qizil olmani to'g'ri bo'lgandan so'ra ko'k olmani to'g'raymiz. Buni ham xuddi shu kabi. To'g'rab bo'lgandan so'ngra sirop tayyorlaymiz. Mana siropimiz gazga osamiz idishimizni, 1 stakan suv qo'yib, ustidan 3 osh qoshiq shakar solamiz. Qaynatib olamiz. Qaynagandan so'ngra qizil olmani solamiz. Qizil olmani solib 1-2 daqiqa qaynatamiz. Yuqoriroq to'g'raganimiz uchun 2 daqiqa qaynatamiz. Agar qalinroq to'g'rasangiz 3-4 minut qaynatsa bo'ladi. Mana 2 daqiqa qaynadi. Endi sitka yordamida suzib olamiz olmalarni. Suzib olgandan so'ngra ko'k olmani solamiz ustidan. Buni ham 2 daqiqa qaynatamiz. 2 daqiqa o'tdi, suzib olamiz. Alohida idishga suzib olamiz. Suzib olgandan so'ngra sovutishga qo'yamiz. Sovuguncha xamirni tayyorlab olamiz. Xamirimiz mana qatlamalik xamirdan foydalanib, bezdrojovoy do'kondagi yoyib olamiz, yuqa qilib. Mana yuqa yoyib olgandan so'ngra taxtachani qo'yib qirqib olamiz. Qirqib olgandan so'ngra yana buni 2 ga bo'lamiz. 2 ga bo'lib endi 2 osh qoshiq shakar bilan 2 osh qoshiq karisani aralashtirib sepib chiqamiz. Sepib endi olmalar, qizil olmani qo'yib chiqamiz bir boshdan, mana tekis qilib. Qo'yib chiqqandan so'ngra o'rab chiqamiz xuddi rulet kabi. Ikki tarafidan 1 santimetrdan tashadim xamirni. Mana o'rab oldik. Juda ham chiroyli pechenye chiqadi. Xushbo'y yana karisan hidlari juda ham ajoyib bo'lib chiqadi. Mana ko'rib turganlaringizday 5 dona qizil olmadan pechenye chiqdi, 5 dona ko'k olmadan pechenye chiqdi. Suvga qo'shib qo'yamiz. Endi ko'k olmadan yasab chiqamiz. Buni ham xuddi shu kabi
qo'yib chiqamiz va ruletkaga o'raymiz. Topkamiz qizib turibdi oldindan 180 gradusga. O'rab bo'lgandan so'ngra listimizga yana figurachalarni qo'yib, ichiga sop chiqamiz. Figuracha ishlatgan sababi yoyilib ketmaydi olmalar. Bir tek sop pishish uchun shu uchun shuni qo'ydim. Endi xobkamizni solib pishirib olamiz. Mana pishib tayyor bo'ldi. Ustidan saxrni pudra sepib chiqamiz. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. Hammangizga yoqimli ishtaha. Shu bilan bugungi videomiz oxiriga yetdi. Keyingi videolar chiqquncha xayr-sog' bo'lingizlar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmangizlar.